ishqbozlari, bugun sizlarga Shahrixon shahri Samsung telefonlar bozoridan video lavhalarini olib boramiz. Birbek akamiz telefon do'konidan albatta bu akamiz shogirdlari. Assalomu alaykum. Hormay aka, charchamayapsizmi? Mana do'konimizning ko'rinishi, bu yerda har xil turdagi g'iloblar va mana bunda ishlatilgan telefonlarni topishingiz mumkin. Hozir sizlarga bular haqida qisqacha ma'lumotlarni akamiz berib o'tib ketadi. Aka, shu telefonlar to'g'risida ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. A21S bor aka. 67 tali. A21S 64 xotiraga ega. Nech puldan bular? Ular 1.650.000 ga beramiz. 1.650.000 so'm. Bu telefonlarimiz Amerikadan o'tgan hammasi. Bir hafta garantiyalari bor. Bir hafta garantiyasi bilan berishar ekan. Keyingisi-chi? Poco. Poco versiyalar. Bu xotirasi qanaqa buni? Buni xotirasi 32 tali. 32 talik. Narxi buni 1.500.000. Narxi 1.500.000, xotirasi 32 GB. Yaxshi. Keyingilari uchun. Keyingisi Realme. Buni 1.200.000 qilib beramiz. 1.200.000 so'mga, xotirasi 64 GB. Yaxshi. Mana keyingi telefonlarimiz. G8 aka. G8 so'raganlarga xotirasi 32 tali, narxi 1.150.000 qilib beramiz. Narxi 1.150.000 so'm. Keyingi telefonlarimizga kelsak, 8lar bo'lsa kerak bular. Keyingisi Note 8, 64 tali, 1.500.000 qilib beramiz. 1.500.000 so'm baholanyapti, albatta yaxshi. A77. A77. Bular qanaqa? Buni oxiri 1.250.000. 1.250.000. Xotirasi qanaqa? 64. 64 GB. Keyingisi ham xuddi shunday. Keyingisi ham xuddi shunday. Endi A30 variantlarimiz. Bu ham 32 tali. 32 tali narxi? Buni 1.350.000 qilib beramiz. 1.350.000 so'mga baholashyapti. Ular bormi 5500. A10S. Hop, A10S nech pul? A10S 1.150.000. 1.150.000 so'm, xotirasi qanaqa? 32 tali. 32 tali. Keyingisi? Mi 5 plus. Mi 5 plus. 9.000 so'm, xotirasi? 32 tali. Keyingilari chi? Mi 8. Mi 8 64 tali, 1.100.000 so'm. Keyingisi? Mi 5 tali. Mi 5. Ularda oxiri 8000 so'm. Oxiri 8000 so'm. O'sha bittasini ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi. Shunday bo'ldi, ko'ringlar. Mana Mi 5 ko'rinishi ideal holatda 8000 so'm baholanyapti. Bemalol olib foydalanishingiz mumkin. Albatta, yaxshi telefonlardan. Korobka dokumentlari hamma yo'q joyida. iPhone 7. iPhone 7. Nech pul bunimiz? Buni 1.300.000 aka. 1.300.000 so'm. Xotirasi qanaqa buni? 64 tali. Yaxshi. Mana bu yoqda arzon telefonlarimiz. 2 Prime'lar, G variantlar 750.000 so'm baholanyapti. Albatta, yaxshi, bemalol olib foydalanishingiz mumkin. Arzonlatib berishar ekan. Xo'p. Mana azizlar, bugun sizlarga qisqacha telefonlar narxlarini tanishtirib o'tdik. Bizni kuzatishda davom etinglar. Albatta, bu telefonlar to'g'risida qanaqadir savollar bo'lsa, videoning sarlavhasiga akalarimizning nomerini yozib qo'yamiz, bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zingizlarga kerakli ma'lumot hamda o'zingizlarga yoqqan telefonni xarid qilib olishingiz mumkin. Albatta, mana bunday g'iloblar, stiklovlarni optim narxlarda ham shu yerdan xarid qilishingiz mumkin. Demak do'stlar, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'ling. Ko'p rahmat ma'lumotlar uchun.